Kar kelib jide gullaganda. Qo'shnilar nima qilyapti? Elmurod aka? Elmurod aka qo'shni bo'lib turib nima qilyapsiz aka? Bunaqa qo'shnini borda yo'q ya. Ha nima bo'ldi? Mahalla obod bo'ladi, shu asfalt bo'lib qoladi mana shu yerda. Open musicga ovoz yig'yapmiz. Xo'p. Shuni ovoz berib yuborga, telefon raqamingga kod boradi. Bitta mahallani odamimiz. Xo'p. Bola chaqin chiqib o'ynaydi shu yerlarda. Qo'shni bo'lmasam. Desam 1 litr yog' bersalaring, keyin ovoz beraman. Bo'lmasa bermayman, deya. 2 litr berasan, keyin beraman. Bitta mahallada yashab turib, gapirayotgan gapini ko'ryapsizmi? Mening ham tirishligim bor, bo'lsa qo'shni mahallaga berib yuboraman. Bu sandaqa mahalla. Urun olamo, ur, xolo, ur.